Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yangi yilning 1-yanvardan viloyatda dronlar yordamida huquqbuzarliklar fiksatsiya qilinishi e'lon qilindi. Ushbu xabar turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Kimdir bu harakat turli noxush holatlarning oldini olishga ko'maklashishini e'tirof etgan bo'lsa, yana kimdir turli e'tirozlarni ham bildirdi. Muxbirimiz Azizbek Boyzoqov bu yangilik haqida mutasaddilardan aniq ma'lumot oldi. Uchuvchisiz uchuvchi apparatlar chorrahalarda, yo'l qatnovi qismlarida avtomashina haydovchilari tomonidan svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmaslik, yo'llarda yo'l chiziqlariga amal qilmaslik, piyodalarga yo'l bermaslik kabi ma'muriy huquqbuzarliklarni qayd qilishni boshlaydi. Mazkur uchuvchisiz uchuvchi apparatlar tomonidan avtomashinalarning tezlikni oshirib boshqarganlik holatlarini qayd qilish uchun hozirda dasturiy ta'minot ishlab chiqilmoqda. Albatta, bunday holatlarni oldini olishda tizimga joriy etilayotgan shu kabi innovatsion texnologiyalar yaxshi samara beryapti. Farg'ona shahar hududida Salgoh ko'chasida fuqarolarimiz gavjum harakatlanuvchi hududda innovatsion piyodalar o'tish joyi foydalanishga topshirilgan bo'lib, mazkur innovatsion piyodalar o'tish joyining o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, u suvning yoritish tizimiga, oyoqlantiruvchi tablolarga hamda qoidabuzarliklarni qayd qiluvchi videokameralar bilan jihozlangan. Mazkur innovatsion piyodalar o'tish joyida o'rnatilgan videokameralarimiz haydovchilar tomonidan piyodalarga yo'l bermaslik, xavfsizlik kamarini taqmaslik, yo'l chiziqlariga amal qilmaslik, noqonuniy qayrilib olish holatlarini qayd qilib boradi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish mumkinki, shu kabi innovatsion texnologiyalarni kelgusida viloyatning barcha shahar va tumanlar markazlaridagi harakat ishtirokchilari gavjum bo'lgan yo'llarda amaliyotga tatbiq etilishi rejalashtirilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.